Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining qadrdon muxlislari. Efirda yana Minbar talk show'si. Azizlar, bilasizlarmi, o'zbekning yaxshi kuni to'y. Barchamiz bir-birimizni to'yga yetkizsin deymiz. Shunday emasmi? Boshing to'ydan chiqmasin deb duo qiladi yosh ulug'larimiz. Ayniqsa qizlarimizni uzatganda, ana shu tushgan joyingda tosh qotgin deb niyat qiladi, duo qiladi onaxonlarimiz, otaxonlarimiz. Albatta, qiz bola palaxmon toshi qayeriga otilsa, ana shu joyda baxtli bo'lsa, xo'p-xo'p. Agarki baxtsiz bo'lsa-chi, uning taqdiri nima bo'ladi? Biz ana shu savollarga javob topishga astoydil harakat qilamiz. Bugun studiyamizda ayni shu mavzu bo'yicha bahslashish, suhbatlashish borasida, demak, ekspertlar guruhini taklif qilganmiz. Albatta, bugun mavzu bo'yicha bahs munozaraga kirishamiz. Demak, men dastavval sizlarning e'tiboringizni statistika ma'lumotlariga qaratmoqchiman. O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasining ma'lumotlariga ko'ra, ya'ni 2021 yilning yanvaridan 1 dekabr sanasiga qadar respublikamiz bo'yicha 35660 ta ajrim holatlari qayd etilgan. Bu raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bir kunda 106 ta juftlik, demak, ajrashayotganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, bu achinarli holat va men ilk savol bilan Saodat opa sizga murojaat qilmoqchiman. Umuman Qibray tumanida ahvol qanday? Mana shu oilaviy ajrimlar borasida. Ajrim haqida gapiradigan bo'lsak, ajrimlar bittasi ham ko'p aslida. U statistik ma'lumotlarda ko'p bo'lishidan, kam bo'lishidan qat'iy nazar, bu tuman miqyosida bo'ladimi, mahallada bo'ladimi, har bir xonadonda bo'ladimi, bitta ajrimi o'zi ham bu jamiyat uchun juda ham bir og'ir holat, fojia bu aslida. Buni orqasida juda ham ko'p insonlarni taqdiri yotibdi. Nafaqat ota-onalarini, nafaqat o'zlarini, yoshlarini, hattoki o'rtada dunyoga kelgan farzandlar taqdiri yotibdi. Bugungi kunda ajrim masalasida gapiradigan bo'lsak, mana shu fiqdiyo bo'limlarini, albatta o'zim bo'limdan kelib chiqqan holda aytaman, bo'limlar tomonidan, xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash qo'mitalari tomonidan, mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan barcha mana shu mutasaddi tashkilotlarimiz bilan birgalikda hamkorlik o'rnatilgan. Bular albatta o'zining natijasini beradi deb o'ylayman. Hamma gap shundaki, shifokorlarning shunaqa bir yaxshi gapi bor. Kasalni davolagandan ko'ra, dedi, uni oldini olgan yaxshiroq, dedi. Oilalar ajrim yoqasiga kelib bo'lgandan keyin ularni yana bir yarashtirgandan ko'ra bu murakkabroq jarayon. Undan ko'ra yoshlarni oilaga tayyorlashga ko'proq e'tibor qaratilyapti. Men o'ylaymanki, albatta bu natijasini beradi. Eng achinarli tomoni yoshlarni, ajrim yoqasiga kelgan yoshlarni eng ko'p ajrashayotgan vaqti mana shu 3 oydan 1 yilgacha bo'lgan muddatdir. Juda qisqa fursat. E'tibor qaratsa juda qisqa fursat. Demak, bunda yordam bersak bo'ladi. Sabablari nimada deb o'ylaysiz, marhamat? Aynan mana shu o'zingizning mahallangizdan kelib chiqqan holda ayting. Buning asosiy sababi, ya'ni ajrimning 1-yilda yilda sodir bo'lishining sababi hali yoshlarning haqiqiy o'zbekona oilaviy hayotga tayyor emasligi. Chunki yoshlar o'zlarining romantik xayollari bilan hali haqiqiy hayotni to'la o'zlashtirmagan holda, ota-onasini qaramog'ida, o'zini bir ishi, o'qishi, ya'ni xususiy hayoti bilan band bo'lgan holda yangi bir oilaga kirib keladi. Tabiiyki, u yerda juda ko'p qiyinchiliklar yoki u kutmagan muammolar, o'zi uchun muammolar duch keladi va shunda u menimcha kalovlanib qoladi. Ko'pincha buni to'g'ri yo'lga solish mumkin bo'ladi haqiqatda. Nima qilishimiz kerak? Mana aniqroq bir albatta bu harakatlar bilan gapiraylik. Qizning ota-onasini asosiy roli shu yerda ko'rinadi. Albatta, oysa oldin ham tayyorlagan bo'lish kerak edi. Hammamiz mana shu chiqiriqlarda o'tganmiz. Shu narsalarga chidasang yashab ketasan. Bo'lmasa yolg'iz qolishing hech gap emas. Xudo xolisi farzandlaring bo'lsa, o'zing ham ko'nikasan, yaxshi bo'ladi deb tushuntirish kerak. Demak, sizning so'zlaringizdan tushunib turibmanki, qiz bola chidash kerak, ayol kishi chidashga majbur. Shunday demoqchimisiz? Yo'q, men masalan yengil o'ylamaslikka chaqirish kerak deb o'ylayman. Hozirgi kunda yoshlarimiz ajrimlarga nimalar sabab bo'lyapti deb o'ylaysiz? Yengil bo'lib ketdi-da. Yengillikka o'rganib ketdi yoshlar. Yengil hayotga o'rganib ketdi. Shu bois bo'lsa kerak menimcha. Og'ir mehnat qilsa hech qachon shunaqa bo'lmaydi. Ajrashmaydi ham. Mehnat, hammasining tagiga mehnat yotibdi. Bir narsa bilan mashg'ul bo'lsa, bu narsalarga vaqti ham bo'lmaydi. O'sha qaynonani ham kelinni ham vaqti bo'lmaydi shu narsalarga, ortiqcha narsalarga. Oilaga tayyor emas qizlar emas, hech qachon ko'rib turibmiz. Mana hozir
kelin, mana ikkita kelin oldim, navera kelin oldim. Hammasiga o'zim tayyorlayman. Yoshlar tayyor emas, to'g'risini aytyapman. Yoshlar hozir kalta fahm, fikrlash doirasi keng emas. Ya'ni qaynonani aytganda qilib, o'zining ishini bilib-bilib qilib yursa, ko'nglidan joy olsa, menimcha ajrimlarga sabab bo'lmaydi. Hozirdagi yoshlar hayotga yengil qaraydi, mana shu narsa sabab bo'ladi. Endi odam o'ziga bog'liq. Tilishirin qilish kerak. O'shanda yaxshi bo'lib ketishadi. Yoshlarni baribirchi anaqasi dunyo qarashi sal pastroq bo'ladi. Unda ota-ona yoshlar kelishmaganda darhol ajratib olish kerak emas, ularni kelishtirish kerak. Ikkita xudo bir-biri bilan tushunsa, bolalarni tushuntirsa, menimcha Men şuna kadar böyleyim. Kattalarda ayıp değil mi? Yaşlar gelmez. Yaşlar hemimizden biz aşımızdan ötken de hemen anaka böyle de ne dedi? Cizaki böyle de başka böyle de keliş almayalı. Bunun için yapın birbirinin kötü aramaydı. O yüzden de kattalar düşündürse o şey aile yakışı böyle de. Ben şuna kadar böyleyim. Çünkü yetişme hoşçuluk de. Yetişme hoşçuluk sabah böyle de. Bu mesela ailedeki boyu sabah böyle de. Şimdi konu kişi buluşki, buluşkiri. Sabır kanaat buluşkiri. Kattı insanlar misal için kop korgan. Kinciliğini korgan. Sabr qanoat ko'rgan. Erikiga ham ko'ngan, qaynaqa bo'yniki, qaynida bo'yniki ham ko'ngan, qaynata qaynanaki ham ko'ngan. Hozirgi yoshlar unaqa ko'nmayapti, hattoki erini bitta do'qiga ham ko'nmayapti. O'shaning uchun yashash yo'q o'shaning uchun. Aynan oila ikki yoshni birlashuvidan paydo bo'ladi. Ayol va erkak va albatta mana shu mojarolarni paydo bo'lishida uchinchi shaxslar ko'proq aybdor bo'ladi. Endi biz uchinchi shaxs sifatida o'sha qaynonani ko'proq nazarda tutamiz, chunki oilalardagi ajrimda qaynona bilan kelin chiqishmadi degan gaplar juda ko'paygan. Aynan shu mavzularda murojaat qilayotgan kelinlarimiz ham bor, qaynonalarimiz ham bor. Umuman siz mana ham ichki ishlar vakili sifatida ham o'sha oilaning ustuni erkak sifatida mana shunday vaziyatlarda qanday yo'l tutish kerak? Aynan oilani saqlab qolish uchun Albatta juda bir to'g'ri fikrni aytdingiz. Bu yerda mana hayotiy tajribasi juda katta bo'lgan otaxonlarimiz, onaxonlarimiz o'tiribdi. Hammasi o'sha oilani tarbiyasidan boshlanadi. Hozir endi bilyapsiz, yoshlarni ongi sal zamonaviylashmoqda. Sababi mana gender tengligi deyilyapti. Ayollarimiz bir kelinlik bo'lib tushgan joyiga azgina bir endi bizda urf-odatida o'zi azgina xizmat qilish degan tushuncha bor endi yosh katta bo'lgan bir qaynanasiga, qaynatasiga qiz bo'lib kelgandan keyin xonadonga albattagina qaynanasiga, qaynatasiga xizmat qilish davomida buni bilmabsan, buni o'rganmabsan, uydagilaring nima deb o'rgatgan o'zimni aslida olib qarasangiz ajrashishlarning asosiy bir sabablari mayda kamchiliklardan yig'ilib keyin oxiri yorilish sabablariga olib kelinmoqda. Shunday hattoki holatlar borki bir nima deydi moddiy tarafga ham taqashadi. To'yni bunday qilmading, bunday mebel olib kelding. Mebelni kuyov taraf qiladi hozir. Shu mayda chuda oddiy sabablar bilan ajrashish holatlari yuziga kelmoqda. Boshida uylanib olgandan keyin endi to'g'ri aytdilar opamiz, romantika qanaqadir hayotga bir yengil qarash deydi. O'sha uylanganidan so'ng yoki turmushga chiqqandan so'ng azgina ko'radi, hayotda bir ikki qadam bosgandan keyin qiyinchilik bo'ladi hayotda. Albattagina bir eyforiya davri tez o'tib ketadi. Oila ham bu oddiy bir institut emas. Uni albattagina boshqarish kerak. Oila ham bir davlat, kichkina davlatni bir negizi desa bo'ladi. Avvalgi otaxonlarimiz, onaxonlarimiz so'zlariga e'tibor bersak, bizning paytimizda ajralishlar bu juda ham uyat hisoblanar edi. Juda katta isnod bo'lgan, ota uyiga qaytib kelgan qizlarni qizlarga juda bir boshqacha qarashlar bo'lgan, shunaqa bir kuchli uyat bo'lgan oldin. Hozirgi paytda juda bir yengil qarayapmiz aynan shu masalaga. Bilasizmi nimaga? Otaxonlarimizdan o'tirgan akalarimiz, opalarimiz o'sha paytda yosh kuyov bo'lishgan, yosh kelishgan, kelin bo'lishgan. Buni sabablari juda ko'p. Birinchidan qo'ni-qo'shnidan, mahalladan uyalish bo'lgan. Palonchini oilasi ajrabdi yoki mamlaqa ajrashdi degan u paytlarda masalan 20 yil, 30 yil oldin gap bunaqa qalbi bo'lmagan. Mahallada ajrim bo'lmagan. Qanaqa ajrim bo'lgan masalan? Juda kam bo'lgan, bo'lsa ham kam bo'lgan. Qanaqa ajrim bo'lgan? Masalan 10 yil, 15 yil yasha farzand bo'lmaganlarni ko'z yosh bilan kuzatganlarni qo'ni-qo'shnilarni bizga ko'rganmiz. Buning eng asosiy sababi o'sha paytda, o'sha paytlarda hali chiqati yozilmagan, qog'ozlarda yozilmagan narsa bo'lgan. Oila, mahalla, ta'lim muassasasi hamkorligi.
hiç katta kayıt edilmeyen bu nesil. Lekin bu kanuni hayat kanunu eleşken. Uyda kız, yigit, aile terbiyelenken, köçüge çıktığında konu koşunu mahalle. Misal için, kız alıcı keltiriyle, bir de kız keti vardı, yaş kız, 17 yaş keti vardı. Kelti, azgini kelti giygen, otakhan anlıkla tohtardı, hakikati olsan. Apal, şunda başka mahalledeki bari bizlerini üyeltirsen mi? Bari başka kim çık? Saçını nege yaydın? Kimi kızsan? Kaşını nege boyadın? Kaşını nege terdin? Mahallede hemen özümden özden tinçip kaldı. Ailede özden tiriçilikten tinçip kaldı. Ben gelemedim yani. Hani koşunu bir nesiye, ben gelemem, yaman görürüm, bakalımen dedi. Mahallede başka özün muamması. Mektepte katkol, erkekler, onu haller, kamadı hesap. Bir hılla boladı, acıraşkenden sonra orada cüde hem katta soğukçilik düşedi. Avvalgi turmuş ortağını hala acıraşken mi, süt, o'sha sud tomonidan vaqt berilgan ajrashishga tahdid qilishni boshlaydi. Ayolini tahdid qiladi, poylaydi, qayerga boryapti, kim bilan kelyapti. Endi u asosiy sababi shu turmush o'rtog'ining quyushqon bo'lganligi va rashqi kuchli bo'lganligi. Mana shunda hozir yaqinda o'sha qonunchilikka o'zgartirish kiritildi va shunda shu toifadagi ayollarimizga qo'riqlov orderlari berib borilmoqda. Ya'ni sud tomonidan himoya orderlari, sud tomonidan birinchidan taqiqlab qo'yadi yaqinlashishga sobiq turmush o'rtog'ini yo hali ajrashish protsessida bo'lgan turmush o'rtog'ini yoki o'sha ayolni boshqa joyga bir eridan boshqa joydan izolyatsiya qilishgacha olib keladigan bir qonunchilikda o'zgartirishlar kiritilgan. 2021 yilda Yuqoridaxon mahallamizda birorta ham ajrim bo'lgani yo'q. Bu yil mana hozir birinchi chora davomida ikkita arizamdan murojaat qilishdi ajrim yoqasida. Bularning bittasi xuddi mana hozir aytib o'tganimizdek, ularga himoya orderiga muhtoj bo'lishdi. 3ta farzandlari bor. 3ta farzand o'rtada edi, er-xotin o'rtada kelishmovchiligi. Bunga albatta telefon sabab bo'lyapti. Telefon orqali er-xotin bir-birini yaxshi tushunmasdan mana shu darajaga yetdi. Ularni bir-biridan himoya qilish uchun himoya orderi olib berdik. Bizda xotin-qizlar bilan ishlash inspektorimiz bor, ularni huquqini himoya qiladigan. Bir oy muddatga olib berdik. Hali muddati tugab oxiriga yetgani yo'q. Bir oydan keyin ko'ramiz natijani, lekin bu bir oyning ichida bizda konvoy onaxonlarimiz bor, nuroniylarimiz bor, domla otinoylarimiz bor, mahallamizga biriktirilgan. Ular bilan alohida kuyov bolani chaqirib, domla suhbat olib boradilar, tushuntirishlarni. Kelin bolani chaqirib, biz otinoyimdan ular bilan suhbat olib boramiz, keyin o'rtada yana birgalikda suhbatlashib ajrimni oldini olib, bitta oila tiklanib yarashtirilmoqda. Mana 2 yosh ajrashib ketishi mumkin. Albatta ular keyinchalik hayot yo'lini kim bilandir bog'laydi, boshqa hayot qurishi mumkin. Lekin o'rtada farzandlar qiynaladi. Mana qiz qaytib keldi ota-onasining uyiga. Farzandi bor, bitta yoki ikkita. Ota-onasining uyiga kelgandan keyin u qiz ham sog'a emas. Chiqib ketgan uyiga qaytib kelishi ota-onaga bu yana muammo tug'diradi. Uyda kelini bordir, boshqa bordir. Bu ikkita farzandim bilan endi ota-onaga ortiqchalik qilmaydi-ku, lekin sovg'a emas. O'shaning uchun mana ayrim paytda shunaqa holatlar bo'ladi, fuqarolik sudiga murojaat qiladi. O'sha qaytib kelgan qizga fuqarolik sudiga murojaat qilganda, o'tda ko'rib chiqiladi-da, o'sha kelin uchun turmushga chiqqan xonadonidan, turmush o'rtog'ining xonadonidan bitta xona yashash uchun umumiy foydalanishga hammom va hokazolar bitta eshikdan kirib chiqish uchun ularga qulayliklar yaratib, o'sha kelinni farzandi to 18 yoshga to'lguncha o'sha xonadondan foydalanib yashashiga imkoniyat beriladi. Endi mana shu so'zlarni aytyapsiz. Uy egasi agar turmush o'rtog'i uy egasi bo'lsa, ko'pchilikda onasini nomida boshqa. Agar mulk egasi kuyov bola bo'lsa, albattagina sud orqali eng asosiysi sudda ajrim bo'lganda voyaga yetmagan farzandlarga nima belgilaydi? Aliment belgilaydi. Bir xil endi uni endi balkim bilmadim-ku, qattiqroq, og'irroq gapiraman o'zim ham yigit kishi bo'lganim uchun. Ayrim bir endi qo'shtirnoq ichidagi erkaklar bolaga aliment to'lashdan qochib yuradi. Balki har xil sharoiti bordir. Bir xil puli bordi, puli bor. Ani qorovul bo'lib yo bir arzon bir ishga joylashib oladida, kamroq o'shani foizini, kamroqini bolalarimga. Mark o'g'lon o'zingni farzandlaring uchun qilmoqsa, qilasan-ku bu. Bir xil ategin pul to'lamaydi, qochib yuradi. Albatta nima qiladi? Ular ko'pchilik bizga keladi, xorijga chiqishga murojaat qilayotganda ularga taqiq qo'yib qo'yadi. Yoki bir avtoulovni olmoqchi bo'lsa, uy olmoqchi bo'lsa, keladi, mani alimentim bor ekan, taqiqimni yechib bering deb. Necha yil to'lamading desa, 3 yil to'lamadim. Nega to'lamading? Men urushib qolganman, to'lamayman.
sen ayolimle uğraşken bozayım, bollarimle uğraşıp kaldım, sen kalab bollarimsen, okrayıp karaptıradı. Şimdi bu yam notörü de böyleyim. Acılar işi bittesiyem faciye. Bittesiyem. Bilesin ama ben 22 yıl reis bugün bozsam, aldın, mahallede bitti acırım bu kaledigen bozsa, uşa atağına başını kurtarıp yürülmesiydi. Hazır adlı hal bu kaldı. Bunga sabablar juda ko'p. Birinchidan noshukr bo'lib qoldik. Shukronalik yo'q. Birinchidan tarbiya oiladan boshlanadi. Agar oilada biz tarbiyani yo'lga qo'ysak hammamiz, erkak nuqtani qo'ysa oilada, erkak o'sha oila uzoq yil tinch bo'ladi, umrini oxirgacha zo'r yashaydi. Men bundan tajribamdan kelib chiqqan holda aytayapman. Mahallalarda biz shahar bo'yicha yuramiz, kengash a'zosimiz. Arzimagan narsalarga ajralib ketishyapti de. Bir joyga men sovchilar keladigan bo'lsa, kuyovga aytaman, kuyov bola, kelin seni uyinga ota-onasidan voz kechib kelyapti. Qarindosh urug'idan voz kechib kelyapti. Uydi barcha narsalardan voz kechib seni uyinga kelyapti. Bu qahramonlik hisoblanadi. Sen o'shaqa borib yasha olasanmi deyman. Shu savolni qo'yaman. Yo'q. Umrini oxirgacha birga bo'lasanmi deyman. Agar shunga xo'p deydigan bo'lsa, keyin ularni chaqirtirib mahallada. Ana inaykin to'yini qilamiz. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, qo'ya qo'y, boshidan aldamagin deyman-da. Boshdan yolg'on aralashsa yomon-da bu narsa. Keyin ota-onalar ham bizni onamiz ham 7 ta kelin bilan yashaganmiz-da. Hech qachon onamlar rahmatli hech qachon bir kelinni yomonlamaganlar. Hozir qaynana yo'q kelin ovqatini qanaqa qilganligicha kuydirib yorgani bormi? Telefonda nima deganlari bormi? Telefon to'g'ri undan foydalanishimiz kerak telefondan. To'g'ri foydalanishimiz kerak. O'shaning uchun oilalar tinch bo'lishi uchun bitta odam yo bitta oila emas. Butun jamiyat kurashishimiz kerak. Bizda jamiyatimiz bu oila ham bu bitta davlatda. Agarda o'sha davlat zo'r bo'ladigan bo'lsa, mahallada oila ajrim bo'lmaydigan bo'lsa, shahar zo'r bo'ladi. Shaharda bo'lmaydigan bo'lsa mana mamlakat zo'r bo'ladi. Uch avlod uchrashuvini bekorga muhtaram yurtboshimiz chiqarmadilar. Biz mahallada xud narsalarni amalga oshirdik. Uch avlod uchrashuvi. 80 ga kirgan otaxon, ularni o'g'illari 55-60 ga kirgan, ularni farzandlari, nabiralari oliygohda o'qiydigan eng ibratli oilalarni mahallada olib kelib, kerak bo'lsa tumanda katta zalimiz bor, o'shatlarda olib kelib, o'shalarni namuna qilib ko'rsatyapmiz qolganlarga. Ey, ko'ringlar, mana bilinglar. Bu narsa o'tib ketadi hamma narsa. Boylik ham, mashina ham, hamma narsani olib berishi mumkin ota-ona, lekin baxtni olib bera olmaydi. To'g'ri, bir oilaga kelib to yashab ketgunicha kamida 5 yil kerak bo'lar ekan. Men tajribadan kelib chiqib aytayapman. Bu xonadonga keldi, hali qaysi kechirasiz, zaruratxona qayerda? Uni oshxonasi qayerda? Kerakli foydalanadigan joylari qayerda? Hali bilmaydi kelin. Endi uni sen bilmayapsan, ovqat qilishni bilmayapsan, nega unaqa qilyapsan deb qaynana so'ksa, qaynata so'ksa, eri so'ksa, u bechara qayerga boradi? Eng keraklisi eri. Eri ham haligindek qilib turadigan bo'lsa. Keyin bir narsaga hozir Sanjarbek bir chiroyli gap gapirdi. Nikoh o'qitayotganda, nikoh o'qitayotganda bizda sog'ligida ham, boyligida ham, kasalligida ham erkak kishi bo'yniga oladi. Mahr beradi. Erkak kishi bo'yniga oladi haligi narsani, hammasini. U narsa u dunyoda ham savol javob yomon buni. Ajralishga ajrashyaptimi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar, ajratayotganda ham chiroyli ajrashinglar deganlar. Unaqa to'polon qilmasdan. Lekin mard bo'lib o'ylandingmi? Oxirigacha turib ber erkak. O'sha to'lamayapsanmi? To'lagin. Lekin mana bu hozirgi keyingi paytda mahallabay ish tizimi paydo bo'ldi hozir. Mahallabay. Mana fiqdiyolar ham kelishadi, biz birgalashib ishlaymiz. O'rtada juda ham kelish anaqalar juda zo'r. Mana shunday vaziyatlarda Saodat opa, aynan o'sha nikoh shartnomasi bor, to'g'rimi? Ana shu nikoh shartnomasiga aynan bir talablarni aniq ko'rsatib, o'sha yoshlarga tushuntirilsa, balki ajrimlarni oldi olinarmikan? Aynan shu nikoh shartnomasiga murojaat qilayotgan yoshlarimiz ham bormi? Nikoh shartnomasi belgilangan, nazarda tutilgan. Dunyo tajribasida bu juda ham bir maqtovga sazovor bo'ladigan shartnoma. Lekin hozirgi kunda bizning xalqimiz hali juda ham buni ichiga kirib borgani yo'q, tushunib yetgani yo'q. Shunaqa holatlar bo'ldiki, yosh kelin-kuyovlar endi zamonaviy o'qigan,
shu nikoh shartnomasi qilaylik deb o'zaro kelishuv bo'lgan paytda ota-onalari o'rtasida kelishmovchiliklar yuzaga kelib, bo'lib turgan haligi pishib turgan osh deydi-ku, pishib turgan osh buzilgan holatlari yuzaga keldi. O'zi talablari qanday? Aynan bir qisman aytib o'ting. Nikoh shartnomasida moddiy tomon tartibga solinadi. Moddiy qiymatga ega bo'lgan huquqlar tartibga solinadi. Ma'naviy emas. Masalan, haligi farzand ko'rsak, agar nikoh shartnomasi bo'yicha ajrashsak, bola menda qoladi yoki boshqa holat ta'minotdan voz kechaman, bunaqa narsalar emas. Moddiy qiymatga ega bo'lgan xususiyatlar, huquqlar tartibga solinadi. Ya'ni shunaqa holatlar bo'ladi, kuyovlarimiz juda katta dabdabali to'ylar qilishadi-da, ajrim yoqasiga kelgandan keyin shu to'yi ketkizgan meni xarajatlar qoplab versin deydi. Men juda katta to'y qilganman deydi. Qoplab versin deydi. Mana bunaqa holatlarni boyiga yetgan nikoh shartnomasi tartibga soladi aslida. Yoki bo'lmasa mol-mulk masalasi, o'rtalarida mulkiy munosabatlarini tartibga soladi. Aynan mana shu nikoh shartnomasini umumiy bir nizomi bormi yoki ikki tomon aynan kelishuv asosida bo'ladimi? Mana bu narsalar bor degan talablar qo'yiladimi? Bu nikoh shartnomasi notarial tartibda tasdiqlanadi. Lekin o'zaro kelishuv asosida, ya'ni kelin va kuyovni nikohga kirish xohlagan paytda tuziladi u. Masalan, 20 yil birgalikda yashadik, nikoh qayd etib bo'lgandan keyin ham borib, nikoh shartnoma tuzib, o'zimizni kafolatlab qo'yishimiz mumkin. Demak, ma'lum muddat yashagandan so'ng yashagandan keyin ham tuzish mumkin. Kafolatlash mumkin yana. Bu qonunchilik, g'arb qonunchiligida bu avjiga olgan. Endi bilasizlar, g'arbda to'yni ham bir katta shou qilib, ommaviy axborot vositalarida shu taniqli insonlar qiladi. Ajrashish ham xuddi shunaqa katta shou qilib ajrashish marosimini qilishadi. Bizga ham shu afsuski shu kirib kelmoqda. Shu to'yini ham dabdaba qilib, shou qilib hamma yerda ko'rsatib, ayniqsa o'sha aktyorlarimiz bo'ladimi, bir aktrisalarimiz bo'ladimi, u ajrashish ham xuddi shu darajaga olib kelmoqda bu nazardagi insonlar. Aytmoqchimanki, mana shu shartnoma agar tuzilsa, ajrimlar kamayarmikan degan fikrlar bormi? Endi eyforiya, yosh yigit, yosh qiz ularni ko'ziga nikoh shartnomasi ko'rinadimi? Birinchi bo'lib nikoh shartnomasi deganda bizda boshida yoshlarda kim o'qiydi? Ota-onasi o'qiydi. Nima bo'ldi? Nima bo'lyapti? Nima yozilyapti? Hozirgi holatimda ham kelin bilan kuyov demak, anchadan beri bir-birlarini tanishadi, 4 yil birga o'qishgan, juda ham bir nufuzli oliygohni bitirib turishibdi. Ularni demak, huquqiy bilimi yetarli. Huquqiy bilimi yetarli. Demak, ularni fikricha aytayaptiki, shu kelajakda ham munosabatlarimizni tartibga solaylik. Avvalambor yaxshi niyat birgalikda yashash, nikoh. Lekin o ikkinchi tomonni ham nazarda tutaylik degan narsani boshlashganda nikohga ariza berishgan, tibbiy ko'rikdan o'tishgan, lekin shu narsani ko'tarishgan paytida ikki taraf qudala ko'rib qolishib, bu nimasi xaltdan o'z yomon niyat bilan boshlashdi holatda degan nuqtai nazar bilan shu nikoh bekor bo'lib ketdi. Demak, yani, xalqimiz hali buni qabul qilishga tayyor emas. Tayyor bo'lishi uchun biz huquqshunoslar, mana shu fiqh diyo bo'ladimi u barcha huquqshunoslar imkon qadar shuni hamma kerakli jihatlarini, uni kafolatlarini, bu uyat emasligini, bu qonun ekanligini, qonunga bo'ysunish hech qachon uyat emasligini biz tushuntirib bera olishimiz kerak. Alohida bir yana ajrimlarni oldini olish bo'yicha mana shunaqa chiroyli gaplar aytildi-da, haqiqatdan shu yerda o'tirgan auditoriya hamma qalbidan qiynalib gapiryapti-da, haqiqatdan ajrim shunaqa narsa. Lekin men aytishim kerak bo'lgan narsa juda ham shuni aytish xohlardimki, mana akamiz aytganlaridek, oilada erkakning rolini oshirishimiz kerak. Oilada erkak bizni mentalitetimizdan, bizni milliyligimizdan, boring bir qadriyatlarimizdan kelib chiqib, bizda oila ustuni erkak bo'lishi kerak. Qachonki oila ustuni erkak bo'lsa, erkakning aytgani aytgan bo'lsa, o'sha qaynanani ham jilovini tortadigan o'sha erkak, o'sha o'g'illi ham jilovini tortadigan o'sha erkak, agarda erkak kishi o'zini statusiga ega bo'lsa, o'rniga ega bo'lsa oilada, hamma bilib o'zini vazifasini bajaradi. Lekin shunaqangi holatlar buzilib ketganki, mana sizga bitta misol sifatida aytaman, nikohni qayd etish uchun ikkita yosh ariza bilan murojaat etib turibdi-da, xonaga kirib turibdi. Nikoh qayd etilyapti. Onasi kirib. Shunaqa holatlarda, yo'q, nafaqat onasi, nikoh qayd etilayotgan paytda bir savol tug'ilsa, mana deydi, to'yimiz palon kunida deydi, lekin biz ulgurmayapmiz, biz domlaga nikoh o'qitirishimiz kerak degan masala yuzaga kelsa, eshikdan tashqariga chiqib, qizimiz qaytib kelib so'raydi.
Qanaqa bo'ladi? Opa biz ulgurmaymiz deydi. Domla nikoh huquqlari kerak. Bu aslida demak, faqat nikoh bilan to'yini o'tkazmoqchilar ular. Bu ne yo'q, unaqa emas. Masalan, shuni yo'lini, yo'rig'ini so'ramoqchi. Lekin bu narsa bizi o'zbek ayollari uchun, o'zbek qizlari uchun bu or bu, uyat bu. Hali o'rtalarda nikoh yo'q. Lekin mana shu nikoh shariy munosabatlarni ham tartibga solishi, ayol hal qilishi, demak, erkaklarimiz rulni berib qo'ydi uje, qo'liga berib qo'ydi, tutqazib qo'ydi degan. Aynan bugungi kun ayoli qanday bo'lish kerak umuman ajrashmaslik uchun psixologlar o'zlarining shu tadqiqotlari natijasida shuna oilaning mustahkamligida asosiy bir omillardan biri ayolning oqilligi, ayolning ilmligiga kelib to'xtalishdi-da chunki ayol o'sha oiladagi ma'lum muhitni, iqlimni ushlab turadigan, o'sha oiladagi ma'lum bir munosabatlarni boshqarib turuvchi bir inson sifatida gavdalanadi-da. Endi shundan kelib chiqadigan bo'lsak, aynan ayolga ko'proq murojaat qilinayotganligi ham mamlakatimiz o'sha davlatimiz chiqarayotgan qarorlar ayolning shu salohiyatini ko'tarishga, ilmini, jamiyatdagi o'rnini, qanchalik mavqeini ko'tarishga qaratilayotgan ekan, demak, oilada ayol o'ziga shunchalik berilayotgan imkoniyatdan unumli foydalana bilish kerak. Ya'ni, avvalo ilmli bo'lish degani nima o'zi? O'zini o'sha oilasidagi o'sha farzandlariga bo'layotgan munosabatlarda qaysi kriteriyalarga asoslanib bunday qilyapti? Biz kelinlarimizda ko'proq onalarda men bitta narsadan xafa bo'lamanki, borgandan o'sha qizini o'sha oilada qanaqa qilib bo'lsa ham qulayliklarga ichiga solib qo'yishga harakat qilishdi. Qizi uchun hech qanaqa bir og'irlik bo'lmasa o'sha. Kerak bo'lsa og'ir ham bo'lsin. Kerak bo'lsa o'sha qizi chiniqsin. O'sha mushkulotlarni yengishdi, o'zi yechimini o'zi topsin. Chunki ertaga ona bo'ladi. Men rahmatli dadam aytardiki, bitta narsani doim ta'kidlardilar. Bo'lgan bizda ham yoshligimizda xatolarni qilganmiz. Lekin bitta narsa aytardiki, "Bolam, ona bo'lding, o'zing haqingda kamroq o'ylaysan" deydi. Biz bugun ona qizlarimizga ana o'sha narsani singdira olmayapmiz. Ona bo'lgandan keyin u endi o'zini hissiyotlarini emas, bolaning kelajagi haqida o'ylash kerak. Shu xonadondan chiqib ketayotganda ortida ertaga farzandiga 20 ga kirganda nima deb javob berish haqida o'ylash kerak. O'zi haqida emas, endi farzandi haqida o'ylashga mas'ul u. Biz qizlarimizni farzand ko'rgandan keyin mana bu onalik maqomi qanchalik muqaddas ekanligi. Ona bo'lish o'zi shunchaki ona bo'lish emas bu. Hammaning ichida bir challarlar, hamma bir bayramlarda borib, bolasini ko'z-ko'z qilish, hamma joyda mana bola eng yomoni farzandni dunyoga kelgizgandan keyin ona endi tarbiyali inson sifatida o'zini bolasiga tarbiya berib olishga tayyormi? Ertangi kunga jamiyatimizni o'sha haqiqiy ma'nodagi kurashuvchi bir jamiyat uchun jon kuydiradigan farzand qilib tarbiya ola oladimi? Ana shu narsa uchun bosh qatiradigan bo'l ayollarimizni, qizlarimizni tarbiyalashimiz kerakki, ya'ni ular ertaga oila qurganda xuddi bir qo'lida mana diplomi bilan boradi-ku. Mana institutni bitirgan bironta ishxonaga borsa diplom bilan boradi. Lekin qizlarimiz bugun oilaga borayotganda qanday bilim bilan boryapti? Nimaga tayanib borib ilm qur? Tolstoy aytadi buyuk yozuvchimiz, o'sha rus yozuvchisi aytadi. Hamma narsa to'ydan keyin boshlanadi. To'ygacha hammasi chiroyli. To'ydan keyin muammoni boshlanishi o'sha oiladagi muammolarni yetarlicha avvaldan kerak bo'lsa o'rganish kerak turmushga chiqayotgan ayol. Men tayyormanmi shu oilaga borib, chunki ikkita o'ziga savol berish kerak. Ikkita filtrdan o'tadi. Birinchi bitta filtr kambag'al oila bo'ladigan bo'lsa, bu boy oilada katta bo'lgan qiz bo'lsa, shu oiladagi qiyinchiliklarga, yetishmovchiliklarga tayyormi? Shu erini sevgani uchun hamma narsaga rozimi? Ana o'sha narsani avval o'ylab ko'rish kerak. Kattalar baribir shu narsaga kelganda bir o'ylab qo'yish kerak edi. Teng-tengi bilan bekorga aytilmaydi. O'sha har bir oila o'ziga mos oilaga tushadigan bo'lsa, hozir unga qaramayapti-di. Boy bo'ladigan bo'lsa, do uy joyiga qaraydi-di, o'sha yerga sovchi bo'lib boradi, yo mashinalari zo'r bo'ladigan bo'lsa o'shanga. Bekorga oldindan aytilmagan teng-tengi bilan deb. O'sha dehqon bilan quda bo'ladigan bo'lsa, olim bilan u oilaga kelib turib, bu yoqdan u gapirsa, uni bu gapirsa, bir-birini tushunmasa, bu bo'lmaydi-di. O'shaning uchun o'sha oldin mentalitetimiz, urf-odatlarimiz shunaqa bo'lgan. O'shaning uchun ajrimlar ham bo'lmagan. Bu uyat sanalgan. Hozir endi orzu-havaslarimiz juda ko'payib ketdi-di. Mana bu hozir akamcha to'g'ri aytdi. Meni fikrim yarimsini hozir tayyorlab turgan olib ketishdi. Shu do'st qodirdan yoki tanish yoki boyvachcha yoki bo'lmasa o'ziga to'q odamlarga quda bo'lishni odat qilib oldik. Keyin har xil joylardan
Ama o akbarat vasiteler dediğimiz ya telefon arkalı tanışıp durup aile kuruluşları köpeyip gitti. Bu ailenin şarayeti kanaka, örgenmezden durup doğrudan doğru ulaştırıp toy kılıçı başladık. Birinci orunda avalan var. Halkımızın şunge örgatçımız gerek, aynısı analarımızı, ayarlarımızı o şey joydan oğluyuzu üylendirmek için bugün kızını, hanadanı özüzge maaş geliş gerek. Hem maddi cihetten, hem manevi cihetten, hem onun kelip çıkışı bundan keyingi hayatta alıp barış kabiliyetlerini örgeniş gerek. Doğrudan doğru savcı barış şunge unaştırıp koyuştuklarsa bu ondayamaz. Tumanda yaşayımız kışlakcaylarda. Şaharga nispeten ancakine farklıydı yanda. Bana şu İkta aile arasındaki fark hem tamamen sezilip kaladı da cüda köpeklerde ailenin kinçelik acırım bolup üzülüp gitişine sebep oladı. Şimdi adamlar arasında beni ailevi işlerimle araylaşma dedikler hem topladı. Doğru mu? Özümüz hal kılıp alamız. Araylaşmayın, keçirersiz dedikler aileler hem var. Bana şimdi insanlar bilen kendi muamele kılış mümkün. Merhamet. Assalamu alaikum. Mavzu cüdayım dozar. 13 yıldan beri hakimiyatla işliyim. Bütünle başkaca tizimde işlerimiz gereği oladı. Bu ne demek? Havalan bor mana hozir to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Har bir nuroniy 10 nafar yoshga mas'ul degan bir tamoyil asosida bizlar ishlashimiz kerak bo'ladi. Barakat mahallasida mana bitta kapuchino bir kofeni damlamaganiga, to'g'ri damlamaganiga 3 talloq deb olgandi. Bu qanchalik ayanchli bir holatni kuyovlar ko'z oldiga keltirmaganda buni. Tushunasizmi yo'qmi? Sabablar. Bana bizler ailenin kadriyatlarını mustahkemleş komisyalarımız var. Her bir de mahallede. Asosiy bularda vazifası bir ailenin danı yaraştırır. Hazır günde yaş gelinçeklerimizin gelin kılamızı o lekin ne için propiskeyi koymayız? Bu iş doğru mu? Bu iş cidden not doğru. Onu ovalan bir manşı gelinini uzun kızı da kabul kıl olsa o insan şu rüzgarga yaşayış kohulatsa, unaqa işle kılmasa gerek. Kelin bugandan keyin propiskiga albatta koyuş gerek. Xato deb o'ylayman. Uni yaxshi niyatda olgandan keyin shu olish bilan o'zini oilasiga qabul qilish kerak. Bizada shunaqa bo'lganman, bilmayman lekin. Propiska bo'lish shart emas. Odamning ko'nglida bo'lish kerak asosan. Propiska asosiy muhim rol o'ynamaydi. Kelinlar asosiy ota-ona, mana shu qaynonani ko'nglidan joy ololsa, o'sha aytgan ishlarni qilib, o'sha ko'nglidagi inson bo'lsa, o'sha qaynonaga menimcha o'z ko'nglidan joy olib, propiska yo'llarini ochib bersa kerak. Propiska muhim emas menimcha. Bitta yozi chillasini, bitta qish chillasini qo'yish kerak. Ko'rish kerak-da. Ana nima uchun? Uni yaxshi, yomon taraflari bo'ladi. O'shanchi qo'y, birinchi o'chirdi, o'shanchi qo'yilmaydi. Yoz qish chillasini ko'rmaguncha kelinlarimiz ro'yxatga olmaymiz. Yo'q. Shu sababdi endi. Ro'yxatga qo'yish kerak. Endi ne umidlar bilan oladi shu kelinni? Men ham kelin olish arafasida turibman. Men lekin qarshi emasman propiskaga olishga. Xato. Men propiskaga uzatilgan qizni turmushga chiqqandan keyin baribir u yoqqa o'tadi-yu, propiskaga o'tish kerak. Qaynona qaynatasinikiga. Ota-onasinikidan qolmaydi-yu. Xato albatta. Bu ko'pchilikni o'zi boshidan yaxshi niyat bo'lmagani uchun ertaga ajrashib ketsa, mabodo yoshlar kelisha olmay qolsa, uy-joy talashmasin degan maqsad bo'ladi ular boshidan. O'shaning uchun u noto'g'ri xayol. Agarda boshdan niyati yaxshi qilib, ro'yxatga qo'ysa, bu yaxshi bo'ladi albatta. Bo'lmagan gap-ku, o'tkazmas. Kelin qilib olib boradi, o'tkazmaydi. Mumkin emas bu. Qo'yish kerak, albatta qo'yish kerak bolam. Qo'yish kerak, o'zini bolasidek qilib, shu farzandi uchun kelgandan keyin qo'yish kerak anaqaga. Propiska qo'yish kerak. Propiskasiz misol uchun mahalla ham qabul qilmaydi. Boshqa yetin doktorga chiqishi bor, boshqa qilishi bor. O'shalarda ham qabul qilmaydi hech qayerdan. Nega propiska bo'lmasa? Propiska bo'lish shart. Kelinlarning telefonini so'rashadi. Kelinlarga taqiq qo'yiladi. Nimaga u o'g'il bolalarga qo'yilmaydi shu narsa? Nimaga mana bizani nimamizda hamma mas'uliyat o'zbekchilikda o'zbek oilasida hamma mas'uliyat ayol kishining bo'yniga qo'yilveryapti. Kelin keldi-da, oilada biron bir yetishmovchilik bo'lsa, er yaxshi pul topmasa sabr qil. Sabr qil. Yoki bir narsadan kamchiligi bo'lsa, er ichadigan yoki narkoman boshqa ajrashaman deb iloji yo'q endi bu oilani yasholmaydi-da. Ajrashaman desa yana o'sha kelinni ustiga nima qilishadi, bosim o'tkazishadi. Sen yashashing kerak, sen shu yerda turishing kerak, seni joying shu, uni uyiga sig'dirishmaydi u kelinni. Yoki bo'lmasa
o'zini uyiga sig'dirishmaydi, yo erinikida de qo'nim topmagandan keyin u qiz o'sha kelin majbur bo'ladi mana chet ellarga chiqib ketishga, pul topishga, ya'ni yashashga uyi yo'q, uni chiqib ketgan bu o'sha bu uyda propiskada o'tmagandan keyin, ajrashgandan keyin uni boradigan joyi yo'q, chet elga chiqib ketadi. Chiqib ketgandan keyin bolasi nima qiladi? Yo' qarindoshlariga, onasiga tashlab ketadi. Onasi bo'lmasa opa singiliga, yo juda bo'lmasa begona bir enagaga tashlab ketishyapti bolalarni. Juda ham ko'p hozir bu narsalar. Keyin u bola ham tabiiyki buziladi u. Keyin u bolalardan uylariga berib ketyapti. Mayli, mehribonlik uylariga bersa mayli, davlatimizni qaraydi, qarovda bo'ladi. Lekin mana qancha bolalarni ijtimoiy tarmoqda ko'ramiz, nobud bo'yotganini ko'ramiz, nyankalarni qo'lida qolib ketgan bolalar. Yoki bo'lmasa ularning tarbiyasi buzilib, jamiyatga foydani o'rniga juda katta ziyon keltiradigan bolalar bo'lib yetishyapti bu bolalar. Endi mana hozir shuncha gap bo'yapti, hozir bu yerda gapiryapmiz, hamma u aybdor deydi, bu aybdor deydi, lekin aslida qonunchiligimizda mana shu to'ydan oldin kelinni nima deydi, propiskaga qo'yib, o'sha u ajrashgan, nima bo'ldi, ajrashadigan taqdirda farzandlari bilan o'sha kelinni turadigan joyini aniq taniq qilib yuklab qo'yish kerak shu kuyov tomoni bo'yniga. Kuyov bo'lib o'sha kelinni bo'yniga olyaptimi, o'sha qizni uyiga keltiryaptimi, o'sha kelinni uyi joyi er kuyov tomoni bo'ynida bo'ladi. Bizani anu o'zbekchiligimizda ta'minlamaymiz, yoki bitta bir xon o'sha bitta domdada, domda turibdi, xonamizga kamchilik yetishmaydi, o'zini oqlashga harakat qilishadi. Unda marhamat qilib o'sha qachon qurbingiz yetsa o'shanda o'ylantiring o'g'lingizni. Erkak kishi ta'minlab qo'yishga majbur. Majbur, bu albatta oilasini. 100% majbur, hamma nima ta'minot bo'yicha mas'uliyat erkak kishining bo'ynida bo'lish kerak, kuyov tomoni bo'ynida bo'lish kerak. O'sha qaynana, qaynota kelinni kelindan talab qilmay, o'sha kelinni ijtimoiy tarmoqda mana uzib qo'ygan, telefon ishlatmagan, yo boshqa qilmagan deb kelinga hamma narsa kelinga, qizlarni bo'yniga qo'yilyapti-da bizda. O'g'il bolalarni nimaga tarbiyalamaymiz oilaga? Nimaga o'shalarga mas'uliyat qo'ymaymiz? Mana sen shu uyda turibsan, qaynana, qaynota bilan turishni xohlamasang, ko'proq pul topkinde, nima deydi? Uy joy qilgin yoki uy joy qilishga qurbi yetmasa, mana ajrashdi bular. Uy joy qilishga qurbi yetmayapti. O'sha kuyovni, mayli er tomonni oila uyo berishga puli yetmayapti. Lekin o'sha qiz xotini nima deydi? Sobiq xotini bilan bolalarini turadigan kvartirasini pulini er to'lash kerak alimentdan tashqari. Mana shu narsalarni bo'yniga qo'yib, keyin nikoh o'qilsin. Qonuniy nikohni mana shu narsalarni turadigan joyini propiskani ham iloji bo'lsa to'ydan oldin qo'yib qo'yishsin kelinni. Qonunchilikda yo'qda u narsa, teng huquqlilik deydi-ku. Mana propiska masalasiga kelsak, men shu sohani bir rahbar xodim sifatida aytib o'taman. Propiskaga uy egasining roziligi bilan qo'yiladi va propiska kelinimizga hech narsa bermaydi. Ertaga uy mulkki egasi agar boshqa odam bo'lsa, mulk sotsa hech narsa bermaydi. Uni ba'bir sud haqli bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Shuni bir aniq aytib o'tib ketaman, bu yerdagi hammaga bu ayon. Mana shu ajrashishlarning masalasini kamaytirish, ajrashishlar masalasini keskin yo'q qilish hozir qonunchiligimizda qabul qilingan hamma huquqiy me'yoriy hujjatlarda belgilab berilgan. En asosiysi biz buni yoshlarga singdirib kelishimiz kerak. O'sha huquqiy ongini oshirishimiz kerak. Ayollarga, qizlarga ko'p mas'uliyat tushyapti mana shu yelkasiga deyilyapti. Haqiqatan ham oilalarda ayol kishiga, qizlarga ko'p bosim bo'ladi. Yo, yashin. Haligi onalarimiz, otalarimiz o'sha qizlarga ta'lim berganda, mana opalarimda shaxsan 5 opam bor, men ko'rganman. Opalarimda men degan tushuncha bo'lgan. Men tushunchasi men, otam, onam, oilam. Otamga o'xshagan turmush o'rtog'im bo'lsin. Bolalar akalarim zetardi, meni turmush o'rtog'im xuddi onamga o'xshasin. Bu paytda siz endi opalaringizni davrini aytyapsiz, endi tasavvur qilaman, opalaringizni davridagi erkaklar ham boshqacha bo'lishi kerak. Seni men hali gapirayotdimmi? Agar bizga o'sha narsani hozirgi zamon bo'yicha gaplashsa, bizga bitta masala shuna qo'yilyaptiki, qanaqa qilsak bizga yana ana aytyaptilar, qonun bor, qanaqa chiqdi, diniy tomondan bo'yapti. Men to'yda domlaga aytaman, bu amri ma'rifi domla deyman, nimaga o'tirganlar aytasiz, o'tirganlarga. Bu qariyalar bizga o'xshasizlar, o'xshaganlar bor. Yoshlarga yetish kerak, yoshlarga. Bizda ayollarimizni erkaklarga nisbatan ijtimoiy kutilmalari bor. Ya'ni avvalo erkak oila boquvchisi. Albatta. Avvalo oilani ta'minlab qo'yish kerak, chunki farzand katta qilyaptimi? Farzandlarini kiydirish, yedirish, ichirish hamma ta'minot shu erkakning zimmasiga tushadigan bo'lsa, ayol o'z-o'zidan haqli. Hatto o'ziga nafaqa olishga haqli. Ikkinchisi, ayolning o'sha o'zini haq-huquqlari oiladagi ma'lum ma'noda baland qo'yilishining sababi erkak o'sha o'zini ayolini hurmatini joyiga qo'yib qo'yish kerak, farzandlari oldida ham, qarindosh urug'ini oldida ham. Ana o'shandagan javob kerak endi faqat.
kızlarımızda mesela için şimdi kaynanlar buladı ki kelinini kegenden ki mesela için oylasa da kız yok. Oğullar. Şu kegenden ki şu kızım dedi bahreke basadı. Gerek bulmasa o şey ilmini aşırışke hareket kıladı okutuşke. Buran bir nimelerde kurslarge okutadı. Lekin min afsus ki cevap uzun farzandıge de kabul kıgen ona, o şey kaynana barbir kız o şey onasını izmide de min haligi canını vergeni bilen onanı kulağı bir tamamı şey nimede tura. Oylarımızı kızlarımız o şey güzel hali çiroylu kı vergen narsalarge kuprağı uçu yaptı. Hayo havaske erlerden talep kuletken narsası ertangi o'zini kelajagi uchun emas, bugungi hayot havasi uchun. Mana shuni qilib bermayotgani uchun qaynona ayblayapti. Ko'p ayollarda xafa bo'layotganligi qaynonalarda ham bitta ko'ylakni olib berish to'ydan oldin boshlanadi. 5,5 millionga ko'ylak olib berasan tursa kuyov aytadi, "To'y qilaymi? Senga ko'ylagingni olib beraymi? To'rtingni qilib beraymi?" Hali uy to'yiga kelmasdan avval qizning o'ziga xos talablari nimasi kuchayib ketyapti. Va bu halik tushmagan xonadonda, kelin tushmagan xonadonda unga nisbatan negativ fikrlar paydo bo'lishiga sabab bo'layapti. To'ydan oldingi mojarolar. Mana to'yni qisqartirdik-ku, zo'r qaror chiqdi. Hammaga yoqdi, to'g'rimi? Pandemiya paytida. Oilada yana gurkirab ketyapsiz. Oilada bir narsa bordi. Onam rahmatli aytardilar. 7 ta kelin bo'lganmiz edi, ko'p bo'lishgan bizdan uyda. Sizlar ko'chaga chiroyli bo'lib chiqmanglar. Uyda eringlarga chiroyli ko'rininglar. Uyda kerak bo'lsa, eringlarning kelishini to'y qilib, to'ydek kutib olinglar, chiroyli kiyininglar, deb shunaqa deb aytardilar-da. Hozir kechirasizlar-yu, kelinlarimiz, qizlarimiz uyda bir g'alati yurishadi-da. Biz davrimizda adalarimiz ishdan kelsa, biror nima olib ke desak, pulim yo'q degan narsani aytmas edilar. Esimdan chiqib ketibdi, ertasi kuni aytaman deb. Hozirgi mehr oqibatli ko'tarilishida bir narsa bola olib berdisa pul yo'q. Oylik tushsin olib beraman, pul yo'q. Bola ham hisob-kitob bilan yashaydigan bo'lib qolgan. Hozirgi kunda qanaqa qilib mehr-oqibat bo'lsin? Ayting. Mana hammanglar bilasizlar, aka-uka, opa-singil bo'lib o'sganmiz. Oila boshlig'i biz uyda oilada qancha pulimiz borligini bilmas edik. Yo, noto'g'rimi? A? U sir saqlanar edi. Bizga faqatgina mehr-oqibat bilan yondashishardi. O'sha uchun biz opa-singil, aka-ukalar haligacha mana shunaqangi mehr bilan o'swamiz. O'g'il bolalarni o'zini tarbiyada yo'li bor-da. O'g'il bola oilaning boshi bo'lish kerak. Mana qiz farzand bo'lgandan keyin ming marta harakat qilganda ham ayol kishi ojiza hisoblanadi. Mana bitta misol keltiraman, hammangiz yaxshi bilasiz. Mana bu muqollarda nima qilib yashaganimda bir maraka bo'lib qolganda kichkina bolacha kel, o'tkizinglar, to'rga o'tkizinglar dedi. Keyin kichkinayu deb savol berganimizda bo'lib, buni zuvalasi ulug' deyiladi. Erkakni zuvalasi ulug', bu to'rga o'tish kerak. O'zidan necha yosh kichkina erkak bo'lsa ham sanduvoga qo'lash san'at deb yo'l berardilar. Erkak kishiga yo'l berardi, bilasizmi? O'sha tarbiya singib ketganda, misol uchun bizada hozir bizani farzandlarimizda, misol uchun men o'zimni oilamda xuddi shu qadriyat davom etib keladi. Erkakmi, erkak o'zini ishini qiladi. Ayollar o'zini ishini qiladi. To'g'ri. Demak, onani tarbiyasi alohida o'ringa ega va men yana bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ayni bugun ko'rsatuvimizga albatta mana shu ajrashgan ayollarimizni, ajrim yoqasida turgan ayollarimizni ham taklif etgan edik. Ular kelmoqchi edilar, lekin mana shu ko'rsatuvimizni ayni qisqa fursatlarda rad etdilar. Albatta ularni to'g'ri tushunamiz, bu minbarga chiqish, gapira olish juda ham qiyin va ularni umuman holatlariga qaraydigan bo'lsak, endi suhbatda bo'ldik. Albatta qaysi birlarini har biri o'ziga xos nima deydi, sabablarga ko'ra ajrashgan. Birlarini o'sha erlari tomonidan kaltaklanganligi uchun ajrashishga majbur bo'lgan va ikkinchisi befarzandlik tufayli birlari bor, o'sha qiz tuqqanligi uchun ajrashgan ayollarimiz ham bordi. Har biri har xil sabablarga ko'ra. Umuman olganda bilasizmi, biz o'zbekchiligimizda qizlarga nisbatan sen har qanday joyda jim turishga majbursan, jim bo'l. Og'zingni yum degan gaplarni juda ko'p eshitamiz. Onajonlarimizga murojaat qilmoqchiman ayni o'rinda studiyamizga. Onajonlar, mana shu qizlarimizga mana shu jim turish haqida ko'p marotaba bu jonlarimiz aytadi. Shu gap o'rinlimikan? Bo'ldi, jim tur. Og'zingni yop. Sen gapirishga haqqing yo'q. Sen oilada jim turishing kerak, past kelishing kerak degan gaplarni ko'p aytadi. Bizi oilamizda mana biz yosh, biz endi ancha katta bo'lib qoldik, mana 72 ga kirdik. Bizi yoshlik paytimizda ota-onamiz aytardi.
erkek kişi ayol kişiden bir pahana yukarı duradı derdiler. Biz hocayınımız buna onamızı üyüge kelediyen bulsak, kaynana kaynatamızı, ota onamızı yüzge hiç kaçın karamagamız. Bizge onam ki bora degen bulsak, hocayınımla iltimas kılardım, onam bor bir korup gitsek buladı mı? Desek, hocayınım bor, kaynana buna kaynatamdan sorardı. Borup korup gitsek buladı mı? Yok deyip. Aşı kaynanamızla kaynatamız bizge ruhsat berse, hocayınımız ya ki bu masab yanımızda kaynanamızdan bir geliydi, ota onamızı körgenlik elerdik. Kekenden bak kalardık, bir saat, iki saat vakti oturar bedik, ota onamız bizi yedin, içtin, bizi kurdu, kızım, indi üyünge baraka. Isı cayın hiç kaçın soğutma derdiler. Sabır kıl kızım, sabırı tegi tülle bulad derdiler. Ana şu ota onamızı gepleri buna, buna turmuş kurduk, old farzantı onası bulduk, huda gışkır. Ota onamızı sabır kıl, oylada her kıl vaziyetlerimize geçişkenimizde de sabır kıl, sabır kıl deyip oraya geçişken. Lekin sabır kılışı sabırge arz edigen şaraitle buladı. Sabır kıbom edigen şaraitle buladı. Mesela yeri pul topmasa, maylan, pul topmasa ham yaxshi gapiradigan erkaklar bor yoki yaxshi o'sha oilaga qarashadigan, xotiniga qarashadigan, qayishadigan erkaklar bor. Mayli, sharoit shunaqa bo'lib qoldi, vaziyat shunaqa pul topa olmay qoldi. Ammo lekin o'sha pul topmaganiga yarasha xotinini topganini ham olib ichib, anti narkotiklarga ishlatib yoki ko'cha kuydan hammadan qarz bo'lib yurgan er bilan sabr qilib yashashi, har kuni o'shani kaltagini yeyishi, ya'ni kamiga o'lib ketguncha sabr qilish kerak mi endi o'sha qizimizni? O'shani ajrashaman desa mahallalarimiz yana o'shani yana yarashtirib, ajraldi degan ro'yxatda tushma ko'paymasligi uchun o'shani yarashtirib qo'yverishadi. Oxiri keyin bu ayol bir joyga qochib ketyapti, yo suvga tashlayapti. Oxiri yomon tugayapti-da bu narsa. Endi yo'q. Mana nima ijtimoiy tarmoqdagi narsalarni aytibman-da, oxiriga demak sabrni ham chegarasi bor. Chegarasi bor. To'g'ri, ajrashib ketadi. Himoya o'rzalari chiqdi. Aha. Nimagadir bizda hozir jamiyatimizda o'zbekchilikda erkaklarga sabr deb hech ham aytmaymiz. O'g'il bolalarimizdan tarbiya qilganda, sen ham xotiningga sabr qilgin. Xotining mash qaysidir fe'li yomon, lekin mana 90 ta yaxshi fe'li bor. Chaqqon yo boshqa. Lekin qaysidir bitta nimasida kamchiligi bor, ovqat qilishi bilmaydi. Shunga sabr qil, o'rgatinglar deyish mumkin. Yoki yana bir narsasiga sabr qil deb ayolga yetinglar qizlarga. Sabr to'g'ri oilani o'sha qanchadir 20 yil, 30 yilga borishiga sabrga bog'liq. Lekin faqat qiz ayollarni sabrga buyuravermaylik. Studiyamizdagi erkaklarga murojaat qilmoqchiman ayni o'rinda. Demak, sabr bo'yicha faqat ayollar sabrli bo'lish kerakmi? Erkaklarchi? Yo'q, mana to'g'ri haldan beri eshityapmiz, mana yoshi katta otaxonlar, onaxonlarni. Yana hozirgi davrimizda gender tenglik, himoya ordiri degan narsalar. U mana yoshi kattalar ko'proq. Busiz yashaganmiz-ku. Ijtimoiy tarmoqdan chiqmasa, televizordan chiqmasa. Televizorda ko'rayotgan narsalarimiz, g'arbda, Yevropa narsalari umuman bizi mentalitetimizga, madaniyatimizga, dinimizga to'g'ri kelmaydigan narsalar. Shularni ko'rib o'rganyapti yoshlar ham, hammamiz ham shuni o'rganyapmiz. Agar turmush o'rtog'ini o'sha turmush qurgan davridagi topilgan mulki bo'lsa, ertaga ajrimidan keyin 50% ga ega. U bo'ldi, u boshqa ish narsa. Yangi zamonlar, mana hammamiz e'tiborni solishtiramiz. U endi hozir bu yerda kerak emas narsa-da. Qisqaroq qilib aytsam, men bitta narsa endi ommaviy axborot. Marhamat, bularning fikrlarini eshitaylik, keyin siznikini. Marhamat. Qarab yurishimiz kerak. Hammamiz o'tgan zamonimiz, bizni qanaqa kelin bo'lganmiz, bizni qanaqa opasing. Buni endi orqaga qayta olmaymiz, o'rtoqlar. Kelinglar endi hozir o'tgan zamonni gapiravermasdan, o'tgan zamonda hamma shunaqa yashagan, hamma qo'lda kir yuvgan, hamma sovuqda chaygan, hamma o'sha o'tin yorgan. Erkaklar, ayollar qiynalganini gapir erkaklar ham gapiringlar, sizlar ham o'sha o'tgan zamonda qanaqa yashagansizlar, armiyaga borgansizlar, 2 yillab qiyinchiliklar ko'rgansizlar. Hozirgi yoshlar bunaqa emas, qizlar ham bunaqa emas. Har bittamiz o'zimizni oilamizdan boshlasak, o'sha mahallaga ham ish qolmaydi. Ertaga viloyatda ham, respublikada ham mana bunday minbarlarda o'tirishimizga ham hojat qolmaydi. Hamma men uyimda o'zimi qizlarimga, o'g'limga qanday qilib tarbiyani zo'r mustahkam qil. Mana siz bilan menga bergan-ku. Yashayapmiz-ku. Ajrashib ketmadik, yo boshqa bo'lmadik. Yashayapmiz. Shunday qilib tarbiyani bersa, oilamizdan boshlasak, mana bunday narsalarga kelmaydi. Qiz bolami uni yoshligidan u paytlarda manaqa kurslar bo'lmagan, repetitor degan narsalar bo'lmagan. Shuni lekin o'zingiz o'ylang. Marhamat, bularni eshitaylik. Aksariyat qizlarimiz kelin bo'lib kelsa-yu, u ovqat pishirishni bilmasa, u qanaqa yana ovqat pishirishni bilmasa, erkak bo'lsa-da, anu lampochka tuzatishni bilmasa,
hamma pashli 90% hozirgi bolalarimizni kran tuzatishi bilmasa, dazmol tuzatishi bilmasa, o'shani yuziga solmayapti-ku ayollar. Lekin ovqat qilishni bilmasa, yuziga solaverasizlar, kun bermaysizlar o'sha qiz bechada. Siz to'g'ri aytasiz, hozir o'shalarni to'g'rilash kerak. To'g'ri aytasiz, hozirgi ketvali, fikrimni ketvali, maylimi? Hamma narsani hozir yana eski zamonni gapiryapsiz. Siz to'liq oilani gapiryapsiz. To'liq erkaksiz, o'sha erkakligingizni qilib bolalaringizga tarbiya beryapsiz, ushab o'tiribsiz. Lekin mana hozir aytayotgan oilalarimizda xotini ketib qoldi. Er ajrashib boshqa xotinga uylanib ketdi. O'rtada bolalar betarbiya buviga quloq solmaydi yoki amma xolaning qo'lida o'sibdi. Ularni evli bo'lmayapti u bolalarni. Kelinglar endi o'sha o'tgan zamonni gapirmaylik, to'liq oilalarni gapirmaylik. Mana mana shunaqa muammolarni hal qilish haqida gaplashaylik, kelinglar. Mashinga topaylik. Demak, erkak va ayolni rahmat fikrlaringiz uchun erkak va ayolni vazifalarimiz aniq belgilashimiz kerak. Erkak shunday bo'lishi kerak, vazifasi aniq belgilangan. Shariatda ham, qonunchilikda ham. Amaliy ibodasi qani? Amaliy ibodasini faqat biz amal qilishimiz kerak va hamma hamjihatlikda, birgalikda jipslashib, bir yoqadan bosh chiqarib qilishimiz kerak. Oilada podshoh erkak hisoblanadi. Vazir ayol hisoblanadi. Agarda vazir dono bo'lsa, singlimiz aytgandek hozir dono vazir bo'ladigan bo'lsa, oqila ayol bo'ladigan bo'lsa, ahmoq podshohni ham yo'lga soladi. Buning uchun o'sha Zeyb ibn Musoga o'xshagan, Nodira begimga o'xshagan, mana saroy mulkxonimga o'xshagan. Nimaga oldin saroy mulkxonimga navaralarni tarbiyalatishga berishgan o'shalarga? Qarang, qanaqa buyuk ajdodlarimiz bor, to'g'rimi? Haqiqatan agarda oilada o'sha dono vazir yo'lga soladi, Man degan erkaklarni ham yo'lga savaradi. Mana hozir bizga ham mana shu davrada eshitib, mana bizga ham mana farzandlarimiz bor, qizlarimiz bor. Mana mushta qiz uzatganman. Munosabat qanday qudalar bilan? Yaxshi munosabatlarimiz, lekin qizlarim doim kelgan paytda ham men doim urishaman. Nimaga ko'proq xo'jayiningga yaxshi qaragin, yaxshi haqiqatda aytishganda haqiqatda ular shikoyat qilib kelishadimi uyingizga? Bir xilda kelishadi. Lekin men darrov orqasiga qaytaraman nimaki. Nimagaki o'zim ham qiyinchilikdan mana shunaqa aytganlaridek qiyin paytlarda juda nima qilganmiz. Shuning uchun farzandlarimni hech qachon qizlarimni erkalatmayman. Ko'proq qiyin nimalarda o'rgatganman. Shuning uchun qiyinchiliklar ko'proq bardosh berib katta bo'lishgan. Hech qachon men ularni erkalatib katta qilmaganman, hech qachon. Nimaga farzandlarni nima deydi, qiyinchilikka bardosh berib katta bo'lsa, hamma narsa borgan joyida ham o'sha narsaga qanoat qilib yashaydi. Boriga ham, yo'g'iga ham. Biz moddiy va ma'naviy jihatlariga ham e'tibor qaratdik, ajrimlar sabablarini o'rgandik va aniq takliflar, marhamat. Mana bitta taklifim bor edi, psixolog sifatida. Bir-biriga ko'ringanda yoqadigan, yoqmaydigan, xarakteri to'g'ri kelmaydigan odamlar bo'ladi-da. Xuddi shunday holatlarda mana bu yoshlarda ham psixologik holatlari bir-biriga to'g'ri kelayotgan juftlikni tanlashini men maslahat berardim. Chunki juftliklar bir-biriga ma'qul keladigan hamma tomonlama to'g'ri keladigan juftliklar bo'lmasa, bu hayotda insonda tushunish bo'lmaydi. Chunki har qaysi shaxsda 95% ijobiy fikr bo'ladi, 5% salbiy bo'lishi mumkin. Lekin hayot davomida bir-birini tushunmaslik davomida o'sha boyagi aytgan holatlarimiz ko'payib, demak, o'sha oilaga e'tibor, turmush o'rtog'iga e'tiborsizlik erkaklarda shu 95-100% tashkil qilib ketyapti. Lekin opajon, bir narsa bor, albatta inson oldindan kimni qanday ekanligini to'laqonli bila olmaydi. Albatta bir-biriga moslashish kerak bo'ladi hayot yo'llari davomida. Rahmat fikrlaringiz uchun va hozir fikrlar juda ham ko'p. Demak, farzandimizni dunyoga keltiramiz, o'g'ilmi, qizmi, har biriga biz ta'lim beramiz ota-ona vazifasi sifatida. Va ana shu ta'lim jarayonida farzandimizni ertaga kelajagi buyuk bo'lishi uchun har birimiz o'z hissamizni qo'shishimiz kerak va xalqimiz orasida shunday fikrlar ham bo'ladi. Qizingizni o'qitib nima qilasiz? Shahar olib berarmidi degan so'zlarni ham ko'p bor eshitamiz. Lekin ana shu so'zlarga bir javob sifatida albatta qizingiz shahar olib bermasligi mumkin, lekin ana shu borgan xonadonida chiroyli bir tarbiyasi bilan ertaga dunyoga keltiradigan farzandlarini chiroyli tarbiya qilishi bilan o'rnak bo'ladi, namuna bo'ladi va o'z o'rnida yigitlarimiz ham o'qimishli, salohiyatli va hunarli bo'lsa maqsadga muvofiqdir. Bugungi mavzu juda ham kerakli, dolzarb bo'ldi va fikrlar uchun
ekspertlarimizga minnatdorlik bildiramiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.